25 aprel kuni mamlakat poytaxti O'zekspo markaz milliy ko'rgazmalar majmuasida Innoprom Markaziy Osiyo 2022 xalqaro sanoat ko'rgazmasi ish boshladi. Ko'rgazmada O'zbekiston, Rossiya, Belarus, Vengriya, Fransiya, Tojikiston, Armaniston, Qozog'iston va Qirg'izistondan 700 dan ortiq ishlab chiqarish korxonalari va ishbilarmonlar delegatsiyalari qatnashmoqda. Quvonarlisi ko'rgazmada O'zbekiston tomonidan Olmaliq kon metallurgiya kombinati ham o'z mahsulotlari bilan ishtirok etib, xalqaro hamkorlar bilan foydali bitimlarga erishmoqda. Biz xorijiy hamkorlar bilan ish olib borishni o'zimizga maqsad qilib qo'yganmiz. Bu yerda shu 3 kun davomida 10ga yaqin hujjatlar, memorandumlar imzolanishi kutilyapti. Bu yerda asosiy oladigan narsalarimiz biz ishlab chiqarayotgan mahsulotlarimizni xorijdan kelgan tadbirkorlarga ko'rsatishimiz mumkin. Ular bilan oramizdagi oldi-sotdini ham kengaytirishimiz mumkin. Bundan tashqari qo'shma korxonalar ochishni ham oldimizga maqsad qilib qo'yganmiz. Xorijiy investorlar agar O'zbekistonga qiziqishi bo'ladigan bo'lsa, ularni o'zimizga jalb qilgan holda korxonalar tashkil qilishni oldimizga maqsad qilib qo'yganmiz. Qurilishlashtirish yo'nalishida, raqamlashtirish yo'nalishida ikkita hujjat imzolanishi kutilyapti. Bu Schneiderning Aveva kompaniyasi bilan memorandum imzolanadi. Bundan tashqari Megafonning Usel kompaniyasi ham shu telekommunikatsiya aloqalarini rivojlantirish va shakllantirish yo'nalishida memorandum imzolanishi kutilyapti. Ko'rgazma metallurgiya va materiallar, sanoat avtomatizatsiyasi, mashinasozlik va butlovchi qismlar ishlab chiqarish singari bo'linmalardan tashkil topgan. Tadbirda sanoat sohasidagi eng zamonaviy texnologiyalar, ishlanmalar targ'ib qilinib, ishbilarmonlik aloqalari o'rnatilishi, bitimlar tuzilishi, sanoat kooperatsiyasi bo'yicha yangi loyihalar taqdim etilishi nazarda tutilgan. Innoprom Markaziy Osiyo 2022 xalqaro sanoat ko'rgazmasida O'zbekiston va Markaziy Osiyo mintaqasining investitsiyaviy hamda iqtisodiy salohiyati xususida konstruktiv muloqotga kirishish maqsadida Fransiya, Italiya, Niderlandiya, Hindiston, shuningdek, mustaqil davlatlar hamdo'stligi mamlakatlaridan 200 ga yaqin xorijiy kompaniya, 1300 dan ziyod jismoniy shaxs ro'yxatdan o'tdi. Ko'rgazmada 5 ta O'zbekiston, Belarus, Qozog'iston, Rossiya va Tojikiston milliy ekspozitsiyasi, Rossiya Federatsiyasi 8 ta hududining birlashgan stendi, 52 korxona, jumladan Fransiya, Vengriya, Italiya va boshqa davlatlar kompaniyalari o'z mahsulotini namoyish etmoqda. Ko'rgazma mamlakatimizga xususan Olmaliq kon metallurgiya kombinatiga kirib kelayotgan investitsiya hajmi o'sishiga, yangi loyihalar yaratilishiga zamin yaratadi. Anjuman 27 aprelga qadar davom etadi.